Salom, do'stlar, bugun sizlar bilan kechagi o'ynab turgan Snake Clash'ni davom ikkinchi qismini olamiz. Do'stlar, Snake Clash'ga kiramiz. Men kirgandan keyin videoni yo'q. Do'stlar, kirdim. Do'stlar, o'tgan video kam edi. Endi buni bu safar sal ko'proq qilishga harakat qilib ko'raman. Do'stlar, o'tgan safar meni chaqirib qolishgan edi. Shuning uchun ko'p qilolmagan edim videoni. Do'stlar, birinchi o'sha kuni shu o'yinim o'chib ketgan ekan, yangi tortdim. Shuning uchun levelim kam hozirchalik. Undan keyin sekin-sekin ko'tarib olaveraman. Eng kattasi 1200 ekan. Uni yengishimiz kerak. Do'stlar, 200 yetib kelganda yoqaman. Mana 300 dan oshgan olib ketdim. Do'stlar, mayli yutqazdik birinchi urinishda. Ikkinchi urinishda endi ko'ramiz. Do'stlar, kanalga obuna va like tugmasini bosinglar. Do'stlar, yana bir marta o'ynaymiz. Mana levelni ko'taramiz. Do'stlar, reklamaga kirib ketib qoldi. Qaytib endi o'yinga kiraman. Do'stlar, qaytdim. Zo'r sal uzilishlar bo'lib qolyapti. Hozirchalik 6-o'rinda ekanman. Do'stlar, mayli. 3-o'ringa.